Sulton Abdulhamidxonni taxtdan ag'dargan Ittihod va Taraqqiy partiyasining eng faol a'zolaridan va sultonga qarshi keskin tanqidiy she'rlar yozgan va ashaddiy raqiblaridan biri bo'lgan Rizo Tavfiq haqida bilasizmi? Usmonli imperiyasi parchalanib, davlat og'ir ahvolga tushib qolgan paytda qattiq yig'laydi. Qilgan ishidan juda pushaymon bo'lib, Sulton Abdulhamidxon xotirasiga bag'ishlab "Qaydasan shavkatli sultonim Hamidxon" nomli she'r bitadi. Video oxirida mana shu she'rni ham sizga havola qilishni ma'qul ko'rdik. Qaydasan shavkatli sulton Hamidxon, faryodim borarmi pok dargohingga? O'lim uyqusidan bir lahza uyg'on, shu nonko'r xalqingni boq gunohiga. Tarixlar ismingni eslagan zamon, seni haq ekan der ey ulug' sulton. Biz esa uyalmay to'qidik bo'xton, asrning siyosiy dono shohiga. Podshoh ham zolim ham jinni dedik, unga qarshi xuruj etmali dedik, shayton nima desa biz bali dedik, urindik fitnaning intibohiga. Devona sen emas, balki biz ekan, meva deb chaynadik, lek yedik tikan, ko'rdik adabsizi o'zimiz ekan, tupurdik otalar qiblagohiga. So'ngra jinsi buzuq, axloqi rasvo, paydo bo'ldi yurtda allama balo, qaydan chiqdi buncha valadi zino, tupurdim bularning ham arvohiga. Bular xalqni pora-pora qildilar, qatl-omga qadar olib keldilar. Betahorat holda sajda etdilar Otaturk kabining kir gulohiga. Haddini bilmagan och bachchag'arning, Bobilning zolimi Buxtu Nazarning, la'natga uchragan oq padarning bu rahmat o'qitdi eng iflosiga. Ko'pchilikka endi vatan mozordir, hammaning balodan nasibi bordir, salomat qolgani eng baxtiyordir, yeta olamizmi tong sabohiga. Milliyat da'vosi to'zdi, urindi, diyonat rizosi yerda surindi, musulmonning ruhi osiy ko'rindi, ham payg'ambarga, ham Allohga. Lekin sen sultonim G'avs akbarsan, oxiratdan umid himmat aylarsan. Ko'p dard chekdi millat, endi uyg'onsin, shafoat qilgin shohim madadgohingga.